Hey! दर्द दिलों के कम हो जाते मैं और तुम गर हम हो जाते मैं और तुम गर हम हो जाते कितने हंसी आलम हो जाते मैं और तुम गर हम हो जाते मैं और तुम गर हम हो जाते दर्द दिलों के कम हो जाते मैं और तुम गर हम हो जाते मैं और तुम गर हम हो जाते कितने हंसी आलम हो जाते मैं और तुम गर हम हो जाते मैं और तुम गर Kanun doktor tarafından haber var mı? Ulan yolda kelebekti. तेरे बिना ना आए सुकून ना आए करार मुझे दूर वो सारे भरम हो जाते मैं और तुम गर हम हो जाते मैं और तुम गर Deviyanın cesedini yakın etrafta top oynayotgan bolalar bayqagan bo'lib, bu qizchaq bo'lsa muavin mahkama boshlig'i Rahul Nat apandining jiyan qizi. Yordamchi soqchi boshlig'i va uning yordamchilarining hammasi yetib keldi. Rahul Nat apandining qonunsiz egilib olishga qarshi turish maydoni ommaning diqqatini qo'zg'adi. Deviya Devakaning delosida ilgirlashpami? Arxiv mana bu yerda. 5 yoshli bola tutqun qilinib, o'ldirilib, aksicha qaytarib olish puli talab qilinmagan. Qizchaq bo'lsa Rahul Nat apandining jiyan qizi ekan. Bu ख्वाहिश मेरी cesetni tekshirish doklati. Shinmola doktorning ishkillab tekshirgan doklatiga asoslanganda qo'rsqi yon tarafdan 42 mm uzunlikda kesib o'tilgan. Devrekning osti oshqozonning atrofi pichoqqa o'xshash taqbisli qo'ral bilan 8 cm cho'nqurlikda kesib o'tilgan. Tunogini yana Kodiya tarafdan yana bir qizning jasadini bayqadik. Shamran doktor uning jasadini tekshirib, doklat qilishdan burun menga telefon qilib, gumonliq nuqta borligini aytdi. 5 yoshli qiz o'lish sababi ko'krakning osti qo'rsoq qismi taxminan 10 cm cho'nqurlikda 42 mm uzunlikda pichoqqa o'xshash asvobda tilib etilgan. Vallahining munosibati Yo'q, bormi? ikkisi o'tir yuqori qatlam oiladan kelib chiqqan bo'lib, o'xshash yoshda ekan. Biroq mening bevosita sezgimga asoslanganda bu ikki deloni bir odam sodir qilgan hamda qotil qurolimi o'xshash. Shunday boshliq. Bu balkim ikkisi o'xshash bo'lmagan jinoyatdir. Bu Rahul Natdek cho'ng shaxsga chetildigan deloda bevosita sezgiga tayinib emas, ochiq oshkor tekshirish elib berishimiz kerak. Albatta. Siz bu yipichini tutib, biz qo'g'lab tekshiring. Lekin bak davransib ketmang. Tekshirishni axborot vositalari bilib qolmasin. Bo'ladi boshliq. Cho'qim yurishimiz tekshirma. Biroq bu deloning tafsilotlari allabirun oshkorlab etilgan. Muxbirlar cho'qim ular bilan aloqa qilishdi. Xuddi biz bayqaganga o'xshashlar. Bundaq bo'lganda barliq taratqularning bosh betiga qotil telefondalangda erkin yayrab yuradi degan maqol chiqib ketishi mumkin. Mazkur filmning to'liq qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Kipar TV saloniga 23 raqamini yo'llab ko'ring. Yana bir ish boshliq. Nima ish? Bizning atrofga rasmiylashgan qonun doktorining biri kerak edi. Anglang dedika. Bu o'z oldinglarga tekshirish elib berish. Navbatda tekshirishga tegishli delolar 200 dan oshadi. Qonun doktorlik ilmiy tajribaxonasida 8 yil to'liq vazifali qonun doktori bor. Bilishimcha faqat bir odam bu deloni bartaraf qilishga avatildi. Balkim bu fikrni yoqtirmasligingiz mumkin. Bu dal bizning qonun doktor maslahatchimiz Samuel John Kapukala. Mazkur filmning to'liq qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Kipar TV saloniga 23 raqamini yo'llab ko'ring.